Ha? Labbaykaga labbay deb kelaveringlar. Inshaalloh. Zo'r ekan. Duoda. Shu o'zim Paxtaoboddanman, Andijonda, Paxtaobodidan. Shu Andijonda Labbayka kompaniyasi bor, nihoyatda yaxshi ekan deydi. Labbayka Travel turi bilan kelish nasib qildi. Matlujon shunaqangi chiroyli inson. Hammani mana shu kompaniyadan, mana shu nimadan, Labbaykadan kelishlarga taklif etamiz. Labbayka firmasiga haqiqatda aytganidek, gap bo'lishi mumkin emas, gap so'z bo'lishi mumkin emas. Haqiqatda zo'r xizmatlar, oliy darajada. Shu darajada ma'lumotga ega bo'lmaganman. Shunchalik tub tubidan o'rgatib tushuntirishdiki, odam maza qilgani qayta qayta, hattoki katta qizim hammasini yozib oldiki, bolalarim ham shu gap. Labbayka firmasiga murojaat qilsanglar, yaxshi joy ekan. Mana biz, xudo xohlasa, Labbayka degan guruhdan hamma sharoitlar zo'r ekan. Xohlasa. Labbayka firmasi bilan ikkinchi marta borishimiz oilaviy. Labbaykaga labbay deb kelaveringlar. Hammasi zo'r. Ishonchli. Ishonchli. Labbayka Travel firmasidan juda juda minnatdormiz. Sizlarga ham tavsiya qilardim shu guruhdan, shu firmadan kelishliklarni.